Assalamu alaikum. Abdulmajid Madrayev kanaldagi O'zbekiston tarixi, Timuriylar tarixi muxlislari. Bugun mening nazdimda Timuriylar davlat tarixi muzey hayotida ikkita voqea bo'ldi. Bittasi bu yil O'zbekiston mustaqilligining 30 yilligi bilan muzey jamoasining tavsiyasiga binoan menga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi unvonini berishdi va buning uchun men maoshimga, pensiyamga ma'lum miqdor mablag' qo'shib berila boshladi. Bu xursandchilik uchun men jamoaga o'z minnatdorchiligimni bildirdim. Bundan tashqari O'zbekiston televideniyasi keyingi paytlarda menga, meni ijodimga va shaxsan kutubxonamga katta e'tibor bera boshladi. Madaniyat va ma'naviyat hamda O'zbekiston telekanali Hazina ko'rsatuvida bir necha ko'rsatuvlar tashkil qilindi. Shunda endi men umrim, hayotim, faoliyatim davomida yig'ilgan faqat men emas, farzandim, katta farzandim, Hindol Mirza, kichik farzandim, Madrayim yiqqan kitoblar, qo'lyozmalar, toshqalar, toshbosmalar to'g'risida ma'lumot bo'ldi. Shunda suhbat o'rtasida bir katta tanışımız 10.000 kütüphanesi bar ekan şunu lütfen öz idarasiga sovg'a qilganini menga aytdi. Endi menga aytdiki sizda noyob narsalar bor ekan shuni muzeyga sovg'a qilsangiz. Endi men bu noyob narsalarni tasodifan yig'ilib qoldi chunki men ularni yig'ishga asosan qattiq kirishgan emasman. Endi ilm uchun, boshqa uchun yig'ildi. Men endi mayli menda bir noyob kitobni ikkita nusxasi yig'ilib qolgan ekan. Bittasini Timuriylar davlat tarix muzeyiga beraman deb va'da berib qo'ygandim. Bugun o'sha va'damni ustidan chiqdim. Menga muxlislar Qo'qondan olib kelgan kitoblarni ichida Abulqosim Firdavsiyning Shohnoma asarini o'zbek tiliga nasriy tarjimasi bor ekan, bor edi. Shuni bugun muzey rahbariyatining oldiga olib kirib, men muzeyga rasman topshirmoqchiman dedim. Bun boshlig'i ilmiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosar kelib, ular xursand bo'ldi. Kitob bilan tanishdi. Endi bu muzeydagi toshbosma kitoblarning ichidan eng kattasi deyish mumkin. 500 sahifadan oshiq 26-35 o'lchamda 1907 yilda chiqqan kitob. Unda 40 ta rasm bor. Men bu kitobni bir necha kitoblarni Kamoliddin Behzod muzeyiga sotib olish uchun olib kelishganda o'sha paytdagi muzey rahbariyati muzeyni boyitishdan manfaatdor emas edi. Boshqa ishlarni qilardi. Keyin u kitoblarni olib kelgan odamlar qaytib ketmasin deb o'shini olib qo'ygandim. Shunda qilib Timuriylar davlat tarixi muzeyi fondi bitta shohnomani o'zbek tiliga tarjimasi, nasriy tarjimasi, rasmli nusxasi G'ulomiy al-Husayniy
Bosma xodimasida nashr etilganiga ega bo'ldi. So'ngra bugun muzeyda Barhayot Sohib Qur'on degan yozuvchilar uyushmasi bilan xalqaro Amir Temur jamoat fondi tashkil qilishgan badiiy asarlar tanlovi natijasi e'lon qildi. Meni ham taklif qilishdi. Shu tanlov g'oliblariga faxriy yorliq va yozuvchilar uyushmasini sovg'alari topshirildi. Shunda mana ikkita kitob mag'lubiyatdi. Birinchisi Barhayot Sohib Qur'on, ikkinchisi Uyg'oq qalblar ovozi. E'tiboringizlar uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Agar ko'rsatuv yoqqan bo'lsa like basıp, comment yazarsınızlar deyip umut kılamam.